Keyingi she'riy san'atimiz bu nido san'at. Nido san'atida nido so'zining o'ziga to'xtaladigan bo'lsak, bu xitob, chaqiriq degan ma'noni beradi. Nido san'ati asosan jonli narsalarga murojaat qilish. Asosan biror bir jonli narsani chaqirish, chaqiriq, xitob degan ma'noni beradi. Demak, nido san'ati tilshunosligimizdagi undalmaga teng keladi. Bunga misol tariqasida ko'rishimiz mumkin. Ey Navoiy, xo'blarni ko'rma osonlik bilan. Kim birov kim soldi ko'z, uzmak ko'ngil dushvar emish. Bu yerda ey Navoiy degan jumla orqali nido san'ati shakllanyapti. Mujday bergil mizoji sihatidan ey tabib, kim bu payg'oming uchun jonimni qurbon istaram. Mana bu yerda ey tabib deya Navoiy murojaat qilyapti. Jahonni zulmat etdi chaq, bu zulmat ichra o'lgim vah. Manga bo'lsang ne Xizrraq, yetib ey obi hayvonim deyapti. Mana shu joyda ey obi hayvonim deya Navoiy o'zining tiriklik suvidek yorim deya murojaat qilib nido san'atini shakllantiryapti. Demak, mana shu ko'rgan 3 ta baytimizda ham nido san'ati mavjud.